بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بقوم فرائز درس مزدان يعني فرائز فرائز سراج يعني معرفة النصيب الفريق وأحاده من التصحيح ديان بابنا أورجنامز إن شاء الله هبر فرقانة أسنان sahiylab bilishlik va uning shaxslarini ya'ni firqani shaxslarini sahiylab bilishlik firqa deganda misol uchta xotin to'rtta xotin qolgan deydi o'lik o'lib ana shu uchta xotinning nasibasi qandayu va uning shaxslari uchta xotinning har biriga beriladigan nasibasi qanday sahiylab o'rganishlik haqidagi o har bir firqani nasibasini bilmoqlikni xohlasangiz kalbanati val jaddati va zavjati val amam qizlar firqasi bor biz avvalgi darsimizda o'nta qizni aytgan edik val jaddat momolar nasibasi bor biz avvalgi darsimizda oltita mo'moni aytgan edik va zavjat ayollar xotinlar nasibasi avvalgi darsimizda ikkitasini aytgan edik val amam amakilar yettita amakini aytib o'tgan edik shulardan nasibasini har birini bilmoqchi bo'lsangiz har bir firqani va'oi va undan boshqalar ham bo'lsin mina tasih sahihlab chiqarishlikni bilsangizhar birga to'g'ri bo'ladigan nasibalar siz shunda har bir firqani har bir firqa uchun bo'lgan narsani masalani aslidan u siz u masalani aslidan bo'lgan narsani ga ko'paytirdigan narsaga ko'paytiring ya'ni har bir firqani masalani asliga ko'paytirib chiqing siz ko'paytirilgan narsani dbtu o'zi siz ko'paytirib chiqqan ko'paytirilgan ko'paytirmani o'zining asliga ko'paytirib ko'ring nima narsa hosil bo'lsa minhadan dor mana shu ko'paytmadan kana zalikal fariq mana shu firqaning nasibasi bo'ladi ya'ni biz hozir inshaalloh aytib o'tamiz ya'ni ko'paytirishlik borasida biz avvalgi masalalarda yettita usul bor deb olgan edik shundan oltitasida biz bir biriga ko'paytirib chiqishni aytgan edik bittasi tamosul ya'ni ham misl bo'lganlarni ko'paytirib yotmasdan o'zlari bir biriga mustaqim bo'lib tarqa e, olar edi qolgan oltitasini biz yuqoriga misollarda aytib o'tdik darbun hamma ko'p etmasi bor bo'lgan oltita asllarda aytib o'tdik bu yerda misollarni keltirishlikka hojat yo'q deyaptilar voyda nasiba kulli min fariq mana shu toifadan firqadan har bir shaxsni nasibasini bilmoqlikini xohlasangiz tashih sahiylab bilmoqchi bo'lsangiz asl masaladan har bir firqani firqadagi narsani ularni boshlarni adadiga taqsimlab chiqing masalani aslidagi har bir firqani boshlarni adadiga taqsimlang boshlarni adadiga taqsimlab chiqqaningizda har bitta boshniki alohida ma'lum bo'ladi misol firqalar qizlar o'nta firqa edi o'nta firqani har bittasini asl masalaga ya'ni yigirma to'rtga yigirma to'rtni uh, har biriga bittadan taqsimlab chiqasiz ya'ni o'n olti -chi masala bo'lar edi o'n oltitani har biriga taqsimlab chiqardingiz keyin chiquvchi narsani qisma mana shundan taqsimotdan chiqqan narsani ko'paytiring masalani aslida siz ko'paytirgan narsaga ko'paytiring masalaning aslida biz ko'paytirgan narsani laaji tasih tassihni ya'ni sahlab chiqarishlik ajridan ajidan ko'paytiringko'paytmadagi xorij fil madrub ko'paytmadagi xorij ya'ni chiqqan narsani ko'paytmasidan hosil bo'luvchi narsa mana shu firqani ohotlarni ya'ni shaxslardan har birini nasibasi bo'ladi masalan misol zikr qilingan masalada adadir usr varasati merosxo'rlarning boshlarini adatlarini taboyin ya'ni biz taboyin farqini aytmoqchimiz taboyin bo'lishligi uchunmaslani aslidan ikkita xotin kishi uchun ya'ni er o'lib ikkita xotin qolgan salasatun uch olinadi yigirma to'rtta masala bo'lsa shundan uch yigirma to'rt asl masala bo'lsa shundan uchini ikkita xotin oladi fayda alayhima bu uchni ikkita xotinga taqsimlasangiz ya'ni chiquvchi chiqqan narsa bir yarim bo'lib chiqadi uchni ikkiga bo'lsangiz bir yarimdan tushadibr ikki yuz o'n bo'lgan ko'paytmaga uni ko'paytirsangiz ikki yuz o'n bo'lgan ko'paytmaga ko'paytirsangiz biz avvalgi darslarni aytyapmiz avvalgi darsni biz ko'paytirib chiqargan edik buni taqsimlab bo'lib chiqaryapmiz uchtani ikkiga bo'ldik bir yarimtadan tushdi ana shu bir yarimtada bir yarimtani ikki yuz o'nga ko'paytirdik yahams u uch yuz o'n besh bo'lib chiqadi e, demak uch yuz o'n besh bo'lsa uch yuz o'n besh bo'lsa ayollardan ha, e, har birini nasibasi uch yuz o'n beshta bo'lib chiqadi biz ya'ni avvalgi masalada ikkiga ko'paytirganimizda bularni ko'paytmasi olti yuz o'ttiz bo'lib chiqqan edi shuni boshlarga taqsimlaganimizda ikki yuz o'n besh chiqqan edi hozir ham bir yarimta chiqdi bir yarimni ikki yuz o'nga ko'paytirsak uch yuz o'n besh bo'ladi qizlar o'z aslidan o'n oltini olar edi qizlar o'nta qiz bor edi yigirma to'rtdan o' o'n oltini olar edi ularni boshlari o'nta bo'lgan taqsimotga o'n oltini taqsimlasangiz va salasatu ahmasi harajaular o'n oltini o'nga bo'lsangiz taqsimlasangiz biru birni beshdan uch qismi bo'ladi bir va birni beshdan uch qismi olti ya'ni beshdan uch qismi olti bo'ladi har bittasiga biru va bir va birni beshdan uch qismini tasimlab chiqsangiz o'nta qiz bola o'n oltita sanoni ya'ni nasibasini oladi agar mana shu mahrajni olsangiz ya'ni biru bir va birni beshdan uch qismini olsangiz beshta taqsimotdan uchtasini oladi shuni taqsimlasangiz ikki yuz o'nga 360, 360, uch yuz oltmish uch yuz o'ttiz oltita har bir qizni nasib, nasibasi uch yuz o'ttiz oltita bo'ladi ikki yuz o'nga biru yana beshdan uch qismi beshdan uch qismi ya'ni o'ndan um, olti qism uni um, um agar um, kichikroq taqsimlaymiz desak beshdan uch qism bo'ladi ana shu beshdan o'ndan olti qismni taqsimlasak o'n oltidan har bitta qizlarga o'nta qizga birdan tegsa o'n tegadi olti ortib qoldi oltini o'ndan oltisi har bittasiga tegib chiqadi o'ndan oltini nisfga ya'ni yarimga tavofiqqa qisqartirsak beshdan uch kelib chiqadi ana shu beshdan uchni bir va beshdan uchni ikki yuz o'nga ko'paytirsak uch yuz o'ttiz oltita chiqadi bu har bir o'nta qizni har birining nasibasi mumolar masalani aslidan to'rt olar edi yigirma to'rtdan to'rtni olar edi muammolar oltidan birni olar edi olti yigirma to'rtni ichida to'rtta bor uni siz 6 ga taqsimlasangiz ya'ni 6 ta muamoga taqsimlasangiz, ularning adadlari bo'lgan 6 ta muammoga u chiquvchi xorij narsa 1 ni 3 ta bo'ladi. zarabtahu fil madrub al mazkur Ya'ni zikr qilingan ko'paytmaga uni ko'paytirsangiz ya'ni 210 ikki yuz o'nga ko'paytirsangiz birni uchdan ikkisini Var baon. bir yuzi qirqta bo'ladi uchdan ikkisi ho'p uchdan ikkini ikki yuzi o'nga ko'paytirsangiz bir yuzi qirq kelib chiqadi uchdan ikkisi degani u bir birni uchdan ikkisi bir tasimotni uchdan ikkisi u birga ham yetmayapti birga yetish uchun yana uchdan ikkiga yana bir qo'shsak yetadi keyin birni uchdan ikkisini ikki yuzi o'nga ko'paytirsangiz bir yuzi qirq kelib jaddatin har bir momoning nasibasi bir yuzi qirqdan bo'lib amakilarga ulushning aslidan ya'ni yigirma to'rtning aslidan biri tekkan edi biri asabalikka muvofiq olgan edi ularnin sanolari bo'lgan yettitaga birni taqsimlasangiz kanal chiqqan narsa birni yettidan biri bo'ladi ya'ni yettidan bir ularga tegadi bir sanoni yettiga taqsimlaymizda har bittasi bittanin berib chiqamiz ana shu yettidan birni ikki yuz o'nga ko'paytirsak ya'ni birni ham emas birga uchta sanoq qoldi yettidan birni ikki yuz o'nga ko'paytirsak o'ttiz kelib chiqadi ya'ni sanoqlar o'ttiz bo'ladi fay u har bir amakining nasibasi shunday bo'ladi <laughs> bu firqalarni

masalaning aslidagi siz ko'paytirgan narsaning adadini ala ayi fariqin shta xohlagan firqangizga bo'laverasiz minfiraqil varasati mirosurlarning firqalaridan xohlaganingizga bo'laverasiz keyin ya'ni ikki yuz o'nni xohlaganinizga bo'lasiz keyin shundan xorij mana shu qismatdan taqsimotdan chiqqan narsani ko'paytirasiz madrub ikki yuz o'nni taqsimlagan firqani nasibasiga ko'paytirasiz keyin mana shu hosil narsa mana shu ko'paytirmadan hosil bo'lgan narsa mana shu firqaning har bir shaxsining nasibasi bo'lib endi biz misolda aytamiz toboyin uchun zikr qilingan masalada siz ikki yuz o'nni bo'lasiz alal maratin ikkiga bo'lasiz ikkita ayolga bo'lasiz van bir yuz besh chiqadi ikki yuz o'nni ikkiga bo'lsangiz bir yuz o'n u mana shu chiqqan xorijni ya'ni chiqqan chiqindini bir yuz o'nni masalani aslidan bo'lgan uni masalani aslidan bo'lgan nasibasiga ko'paytirasiz masalaning aslidan bo'lgan nasibasi e, uch edi ayol ayollar xotinlar uchta uç, taqsimot olar edi yigirma to'rtdan uchta olar edi uch e, yuz o'n besh bo'lib chiqadi ikkita minh, ayoldan har birini nasibasi uch yuz o'n besh bo'ladi biz masalan avvalgi birinchi qismdagi masalani yechaylik hozir jadvaldagi masalani jadval birinchi qismdagi ekan ya'ni ayol ayollar xotinlar ikkita xotin qolgan edi qizlar o'nta edi bundan oldingi masala momolar oltita edi amakilar yettita edi shularni biz saqlab qolgan edik ayollar xotinlarni ikkitani ikkitaday saqladik qizlarni o'ntani beshta qilib saqladik tavofi bo'lgani uchun momolarni uchta qilib saqladik oltitani amakilarni yettitasini yettitalik saqladik bularning hammasi majmuasi ikki yuz o'n bo'lib chiqqan edi avvalgi darsda aytgan edik endi xotin kishi sakkizdan birni oladi ikkita xotin yigirma to'rtni sakkizdan biri uchta bo'ladi sakkiz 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 yigirma to'rt bo'ladi uchta bo'ladi ho'p undan har birini nasibasi ikkidan birni ikki yuz o'nga ko'paytirsak uch yuz o'n besh bo'ladi ikkidan birni ikki yuz o'nga ko'paytirsak uch yuz o'n besh bo'ladi qizlar uchdan ikkisini olardi yigirma to'rtdan o'n olti oladi uchta ikkisi ya'ni sakkiz sakkiz sakkizdan ikkita sakkizni oladi u har biriga taqsimlaganda beshdan bir va beshdan uch qismini oldi biru beshdan uch qismni ikki yuz o'nga ko'paytirsak uch yuz o'ttiz olti chiqadi momolar oltita momo oltidan birini olardi yigirma to'rtdan oltidan biri to'rt bo'ldi ya'ni yigirma to'rtni altı oltiga oltini yigirma to'rtga bo'lsak to'rt chiqadi ular har e, biri nasibasi uchdan ikkisi edi mana shu yigirma to'rtni to'rtni uchdan ikkisini olardi har biri chunki to'liq bo'la olmas edi ikki yuz o'nga ko'paytirsak bir yuzi qirq bo'lib chiqadi har bir nasibasi bir yuz qirqtadan bo'ladi amakilar yettita edi nasibasi bir ya'ni yigirma to'rtdan bir nasiba qolgan edi bunda yettidan birini ya'nisu ikki yuz o'nga ko'paytirsak o'ttiztadan kelib chiqadi bu jadval avvalgi dars jadvali endibon uchun mazkur masalada ida adruba agar ko'paytirgan sanoni taqsimlasangiz yatani va ashatun ko'paytirilgan sanoq 210 edi alal marati xotinga taqsimlaysiz ikkita xotinga xotingash bir yuz 105 chiqdi 210 ni 105 Fayda al-kharij fi ikki yuz o'nni yarmi bir yuz Chiqqan mana bu xorij bo'lib chiqqan ya'ni 105 ni ikkalasini nasibasi ham masalani aslidan bo'lgan nasibasi uch edi shunga ko'paytirsangiz ya'ni bir yuzi beshni uchga ko'paytiramiz haa uch yuz o'n besh ikkita ayoldan ya'ni ikkita xotindan har birini nasibasi uch um yuz o'n besh o'nta qizni ham

uch yuz o'ttiz oltita chiqadi ya'ni e yigirma birni o'n oltiga ko'paytirsangizi u <laughs> har bir qizga uch yuz o'ttiz oltitadan nasibasi bo'ladi oltita <laughs> momoga ham taqsimlasangiz ikki yuz o'nni harjalas o'ttiz besh chiqadi ikki yuz o'nni oltiga oltiga bo'lsangiz o'ttiz besh chiqadi u to'rt bo'lgan asl masaladagi nasibasiga ko'paytirsangiz ya'ni yigirma to'rtdan to'rt turd olar edi momolar ana shu to'rtga ko'paytirsangiz bir yuzi qirq chiqadi har bir momoning nasibasi bir yuzi va yana ikki yuz o'nni yettita amakiga bo'lsangiz taqsimlasangiz salasun ya'ni bo'lsangiz shuni yettiga ikki yuz o'nni o'ttiz chiqadi agar buni ya'ni o'ttizni ularning nasibasidan aslidan bo'lgan birga ko'paytirsangiz hosil o'ttiz chiqaveradi har bir amakiga o'ttizdan nasiba bo'lib chiqdi وكل واحد من هذين الوجهين طريق في القسمة. بلارني هاربردن تقسمات يعني بولش يدعي بريول بورينا. إلا أن الأول قسمة النصيب من أصل المسرة على الفريق. لكن أول قصة هو هارب الفرقة مسرة أصل دم بولجان قسمة بولادا. والثاني ثانية قسمة المضروب في أصلها عليهم. إكنسيسة buni aslidag ko'paytirilgan narsaning taqsimoti bo'ladi ularga va hunaka vahuaki axir yana bu yerda boshqa vaj bor yana boshqa yo'l bor nisba bu nisbat berishlik yo'lidir bu yorug'roq yorqinroq yo'ldir illa fihi ila qismati qismati fil avvalayn bu avvalgi ikkitaga o'xshab ko'paytirishlikni ham taqsimlashlikni ham ya'ni bo'lishlikni ham o'z ichiga olmaydi muhtoj bo'lmaydi

biz yana hozir pastdagi masalani aytaylik u avvalgi masalaga tegishli ekan ya'ni amakilarni hammasini firqatni misol xotin kishilarni qizlarni mumolarni amakilarni yuqorida aytib o'tdik ana shularni jadvali bor zavja xotinlar ikkita o'ng tomonga qaraymiz ikkita qizlar o'nta mumolar oltita amakilar yettita bularni hammasini ko'paytmasi ikki yuz o'n chiqqan edi hop xotin kishilarga yigirma to'rtdan uchdan biri bor edi buni ikkidan uch qismi tegar edi ya'ni buni ikki yuz o'nga ko'paytirsak har bir shaxsga uchu uch yuz o'n besh chiqardi qizlar o'nta edi uchdan ikkisini olardi ya'ni yigirma to'rtni uchdan ikkisini olardi bular o'ndan o'n olti dan dtegdi o'ntaga o'n oltidan tegdi ikki yuz o'nga ko'paytirsak uch yuz o'ttiz olti chiqdi muammolar yettita e, oltita muammo oltidan e, birini olsa yigirma to'rtdan to'rtni oladi ular oltidan to'rtga bo'lindi ya'ni oltidan to'rt olti ulushi e, bobolarni muammolarni boshlari to'rti ulushi bo'ldi ikki yuz o'nga ko'paytirsak shuni bir yuz qirq chiqdi amakilar yettita edi ulush bitta edi asabalika muvofiq bir ulush qolgan edi yettidan biri uni olar edi ikki yuz o'nga yettidan birni ko'paytirsak o'ttiz chiqdi endi biz hozir endi xuddi shu firqani yana biz taboyin bobidan ko'rib chiqamiz taboyin masalasida ikkita xotinning ulushini nisbat berasiz u uch edi ikkita xotinga nisbat berasiz kanatin mislan uni misoli nisbati e, bir yarim bo'ladi uchtani ikkita xotin bir yarimdan bo'lib oladi mazrub ya'ni ko'paytirilgan sanodan ikkalasidan har biriga bersangiz mana shu nisbatga ani mislahu va nisfahu ya'ni bir yarimni bersangiz va aayashar u ko'paytirilgan narsa ikki yuz o'n edi ikki yuz o'nni bir yarimga ko'paytirsangiz uch yuz o'n besh chiqadi qizlarni ulushlarini nisbat bersangiz o'n oltita edi qizlar ularni boshlariga bersangiz o'nta qiz edi nisbati biru birni beshdan uch qismi bo'ladi ya'ni o'ndan olti qism desa yana nisfga yarimga bo'lsak imkon qadar qisqartirish uchun beshdan uch qism bo'ladi bularni har birini ikki e, yuz o'nga ko'paytirsangiz har bir qizlarni va mis vaon beshdan uchga ham ko'paytirsangiz kana laha va va u chiqqan narsa uch yuz o'ttiz olti bo'lib chiqadijaddat momolarni ulushlarini nisbat bersangiz u to'rtta edi ulushi ya'ni yigirma to'rtdan to'rtni olar edimomolarni boshlariga nisbat bersangiz oltita edi boshi kana sulusay demak nisbat birni uchdan ikkisi bo'ladi birni uchdan ikkisi bo'ladi chunki oltitani to'rtga to'rtni oltiga taqsimlasangiz birdan ham tegmaydi birdan birni uchtan ikkisi tegadi keyin har bir momoni urilgan ko'paytirilgan ikki yuz o'nni uchdan ikkisigani bersangizarban u bir yuzi qirq bo'lib chiqadi ikki yuz o'nni uchdan biri bir yuzi qirq bo'ladi ikki yuz o'nni yarmi ho bir yuz ellik besh bo'ladi uchdan biri esa ya'ni uni teng yarmi ikki yuz o'nni teng yarmi bir yuz o'n besh bo'ladi bir yuz besh bo'ladi uchdan ikkisi esa bir yuz qirq bo'ladi vaamakilarni ulushlarini nisbat u bir edi ila adadi rusihim va huwa sabatun boshlar adadiga nisbat bersangiz boshlari yettita edi kanada nisbati nisbat birni yettidan biri bo'ladi birga ham teng kelmaydi birni yettidan biri bo'ladibularni har birini sanog'ini ko'paytirmani yettidan birini bersangiz bularni har biriga hasa o'ttiz kelib chiqadi ko'paytirilgan narsani yettidan biri Bu, hop, 210 u hop ikki yuz o'nni yettidan biri ikki yuz o'n yettidan biri o'ttiz chiqadi masalaga qarasak masalada ham ayol xotinlar ikkita qizlar o'nta momo oltita amakilar yettita bularni ko'paytmasi ikki yuz o'n qizlar xotin e, kishi yigirma to'rtdan uchni olyapti bu har biri ikkidan birini olsa ikki yuz o'ndan ya'ni bir e, uchta ikkisini olsa ikki yuz o'ndan uch yuz o'n beshni oladi ya'ni bir yarimdan ko'p olsa bir yarim olsa ya'ni ikki yuz o'nni bir yarimi uch yuz o'n besh bo'ladi qizlar o'nta qiz bor yigirma to'rtdan o'n olti oldi bular bir va bir va beshni uchdan bir, bir va beshni uchini oldi beshta taqsimotni uchi ya'ni o'nta bo'lsa bir işte, yani, bo'lardi bir oldi oldi va beshdan uch qismini oldi ikki yuz o'nga ko'paytirsak uch üç yuz o'ttiz olti chiqadi muammolar olti oltita muammo bor yigirma to'rtdan to'rt oldi ya'ni ular har biri uchdan ikkisini oldi ikki yuz o'nga ko'paytirsak bir yuz qirq chiqadi uchdan ikkisi ya'ni birni uchdan ikkisi ikki yuz o'nni ichida bir yuz qirqta chiqadi amakilar yettita edi yigirma to'rtdan birni asabalikka muvoiq oldi yettidan birini oldi bular ikki yuz o'nga ko'paytirsak o'ttiz kelib chiqadi mana shunday qilib har bir firqani o'zini alohida alohida o'lchab chiqsa ham bo'laveradi biz mana shu yerda bugungi darsimizga yakun yasaymiz inshaalloh keyingi fasnufi qismati tarikati baynal darsimizniya'ni merosxo'rlar va qarzdorlar o'rtasidagi tarikani ya'ni merosni qismatidagi fasl haqida davom etamiz وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين